Usta, kecha uy egasidan pul so'radingizmi, berdim. Ha, kecha telefon qildim, so'radim. Hozir pulim yo'q dedi, 3-4 kunda keladigan joyi bor, o'shanda сразу beraman kelsa dedi. Bilasiz, oyimni mazalari yo'q, doriga pul kerak. Iloji bo'lsa, qarz berib turing. Yo'q, bilasan, pulim bo'lsa qizg'anmaganman sandan. Uyimda o'zi ro'zg'orim yo'q, hozir o'zim ham puldan qiynalyapman. O'shanga bilasan-ku, o'zi sandan qizg'anmayman, тем более doriga hozir. Mayli. Tur, ishni qilaylik, cho'zilib ketyapti. E, hormayli ustaga. Aka, so'ragan emulsiyangizni olib keldim. Qozog'iston emulsiyasi, Alinda Paint so'ragan ekansiz. Rosa topish qiyin bo'ldi. Pastda 20 tasi turibdi, bittasini o'zim bilan olib chiqdim. Qolganini olib chiqib olarsizlar. Uchgonni avaz ham so'radim, nima bo'ldi? Hozir tushunasiz, ozgina sharoitim og'irroq dedim sizga. O'shanga 1-2 kunga ozgina sabr qilib turinglar endi. Yo'q, materialga pul topibsiz, shunga aytaman-da. Endi ishimiz to'xtab qolmasin dedim. Sizlarga ham yaxshi-ku ishimiz tez-tez bitsa. Hozir olib kelib bermasam, ishingiz cho'zilgani qoladi. Boshidagi договор esingizmi? Qaysi? Qaysi договор? Подготовка bitgandan keyin 70% pul yechaman deganman, keyin emulsiyani sepishni boshlayman dedim. Shu 70% pulni bersangiz, man bu emulsiyani sepishni boshlayman. Bo'lmasa boshqa obyektim bor, o'sha obyektimni qilib tura qolaman, okey. Siz hozir ishni o'rtasida tashlab ketaman deyapsizmi? Shunaqa demoqchiman. Man sizga tushuntiryapman odam tilida. Ozgina sharoitim yo'q deyapman. Oxirigacha qilish kerak erkak kishi degan ishni. Tushunsangiz bo'lmaydimi shu narsani? Ha, tushunib turish kerakmi? Ha, uydagi bolalarimni qanaqa tushuntirayman ularga? Og'zingni tikib tur, ovqat yemay tur deymi? Yo'q, ana shogirdimni onasini mazasi yo'q. Yo'q, rasmini qo'yib, tagidan karta qo'yib internetga tarqatsinmi? Ularga qanaqa tushuntiramiz? Gaz bilan свет ga qanaqa tushuntiramiz? Tushuntiring, aqlingiz yetadimi? Bo'ldi, ustaga, man bir soatda sizga pul topib olib kelib beraman. Bo'l, kutamiz bo'lmasa.